Tohoni расход ini qarg'anlar uchun sizlar uchun ikki dona Deepal S09 chek qo'ydim. Tahoedan ancha arzon bo'ladi, комфортный ham yumshoq bo'ladi. Qisqacha olib o'tib beraman. Ko'rib turgan Deepal S09larimiz ikkisi ham eng full pozitsiyasi bo'ladi. Va qaranglar, ustida lidarlari bor. Balonlari, diskalari 21 размер da, покрышка si Michelin balon degan, электронный порог larda. Mashinamizda 4 balon ham tortadi. Birinchi pozitsiya bilan farqi lidar bo'lmaydi, diskasi 20 lik bo'ladi, ham ikki orqasi tortadi. Birinchi pozitsiyani. Bular eng full bo'ladi. Birinchi pozitsiya bilan adashtirmaysizlar. Salondan kelsak, saloni oq salon bo'ladi, nappa ko'za, barimda холодильники bor, orqacha полный yuridi, потолок ida katta monitor bor, сабвуфер lari o'zini. Xo'p, mashina полный пневмоподвеска da. Mashinamizni bahosini kelsak, 737 million so'm eng full pozitsiyasi bo'ladi. Ikki danasini наличие ga qo'ydik. Qora rang, qoraga oq salon deb aytiladi. Qiziqadiganlar bo'lsa, mashinamiz наличие da tayyor turibdi. Bilancha avtokredit, рассрочка, barter xizmatlari firmadan pul o'tkazib olsangizlar ham bo'ladi. И undan tashqari 10 aprelgacha sotib olgan mijozlarimizga butunlay texnik ko'rigini bepul etib qo'yibmiz. Bemalol avtosalonimizga tashrif buyuraverasiz. Sog' bo'lasizlar.